Hurmatli Agroauto kompaniyasi kuzatuvchilari, biz yaqinda jamoamiz bilan Hindiston davlatida bo'lib o'tgan 14-Agroaziya ko'rgazmasida qatnashdik. Ushbu videoni oxirigacha ko'rsanglar, u yerda taqdimoti bo'lib o'tgan yangi texnika va texnologiyalar bo'yicha ma'lumot olishinglar mumkin. Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 18-sentyabr 2025-yil. Mana biz hozir Hindiston davlatining Gujarat shahrida biz mana bu yerda xalqaro 14-Agroaziya ko'rgazmasi boshlangan. Bu yerda yangi hozirgi kundagi texnika, texnologiyalar ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. Ko'rgazma bilan ko'rgazmadagi texnikalar bilan sizlarni yaqindan tanishtirib boramiz. Agar kimga qiziq bo'lsa, bizlarni kuzatib boringlar. Ro'yxatga olish joyi. Mana ajoyib atmosfera, lekin juda issiq. Son qadar chiroyli tashkillashtirilgan. Hozir biz o'zimizni pavilyonimizga qarab, demak bu yoqda mana chorvachilik bo'yicha birinchi pavilyon. Naryoqda texnikalar va agregatlar, traktorlar pavilyoniga hozir boramiz. Bu 12-chi pavilyon. Ana shu yerda asosan traktor va agregatlar joylashgan. Bu demek Swaraj 73-60 traktoriga. Swaraj 235 XT. Mana bu yerda Hindistonni Mahindra mini traktorlari bilan sterligi 21 XP. 21 XP. 21. So. Yigirma biroq kuchiga Mahindra 58-62 yo'qda mana Sari Mitra Mahindrani Respart bo'lishiga va 55 ga o'xshab ketar ekan ko'rinishi. Mana bu yerda o'zimizni qadrli Sonalika, ya'ni Solis traktorlarimiz ko'rdik. Barcha Solis boshqacha yonib turibdi. Solis 74 ortquchi. Bu endi mahalliy o'zlari ishlab chiqarilgan ko'rinishi boshqacha va nomi Sonalika bilan chiqqan. 65 ortquchi. Qirikki Tiger Sonalika. Har doimgidek Solis Tashgayt yondiryapti.
bizni qadrli hamkorlarimiz.